Chery Arrizo 8 gibrid avtomobilimiz to'liq zaryadda va to'liq полный bakda полностью 1400 kilometr masofani bosib o'tadi. Benzin расход lari 3,9 litr. Hozir avtomobilimiz наличие da bor. Premium klassdagi sedan, flagman gibrid avtomobilimiz. Rangini qaranglar, judayam chiroyli rangda ishlangan. Salonlarida обогрев larimiz bor, o'rindiqlarimizda обдув larimiz bor, память сиденья larimiz bor, ruchkalari ham judayam ajoyib ishlangan va Sony akustika bilan jihozlangan. Panoramalari bor. Ha, ko'tarib yuboringmi, shlagbaum ko'tarilgan. Сиденья larimiz orqada ham keng va isitish tizimiga ega. Avtomobilimizni orqa qismlarini ham ko'ramiz. Plug-in gibrid bo'ladi avtomobilimiz. Ko'rib turganingizdek, avtomobilimiz test drive avtomobilimiz. Kelib ushbu avtomobilda Chery Andijon birinchi rasmiy diler avtosalonimizda haydab ko'rsanglar bo'ladi. Ushbu raqamlarga aloqaga chiqib, bemalol to'liqroq ma'lumot olsanglar bo'ladi.